Agar siz ro'za oyida o'zingizni yengil va toza his qilmoqchi bo'lsangiz, ushbu 5 ta atir aynan siz uchun. Louis Vuitton Imagination Ramazonning issiq kunlarida eng tetiklashtiruvchi variantlardan biri. Sitrus, qora choy va vetiver uyg'unligi sizga energiya beradi. Atelier Collagen Absolute sof va pokiza hid. Shamollatib qo'yilgan xona kabi o'zingizni yengil his qilasiz. Bergamot, neroli va sandal yog'ochi Ramazonga eng mos pokiza kombinatsiya. Louis Vuitton Afternoon Swim bu yozgi energiya. Agar Ramazon oyida o'zingizni dengiz bo'yida his qilishni istasangiz, bu atir aynan siz uchun. Apelsin, mandarin va bergamot portlashi sizga juda ham yoqimli energiya beradi. Creed Silver bu atir muzdek tog' suvi va yashil choy uyg'unligi. Ramazonni issiq kunlarida o'zingizni yengil, toza his qilmoqchi bo'lsangiz, bu ideal tanlov. Giorgio Armani Acqua di Gio bu atirni Ramazonda har qanday holatda ishlatishingiz mumkin. Dengiz havosi, bergamot va ozmoz sadr daraxti. Juda ham ajoyib toza kombinatsiya. Bu atirlarimiz narxi qiziq bo'lsa, kommentariyada "atir" so'zini yozib qoldiring. Direktingizga atirlar ro'yxatini jo'natib beramiz.